Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bundan 100 yil oldin Qo'shma Shtatlarning bag'oyat go'zal, inson qadami yetmagan, tabiati buzilmagan qismlari maxsus hududlar bo'ladi deya qaror qilingan. O'sha paytdagi prezident Teodor Ruzvelt shunday farmon bergan. Ular milliy istirohat bog'lari bo'ladi, tabiiy qo'riqxonalar deya e'lon qilgan Ruzvelt. Yaqinda mana shu davrga nazar soluvchi hujjatli film chiqdi. U IMAX HD formatida suratga olingan. Fusunkor manzara. Amerikaning tabiati go'zal, lekin bu qadar sehrli ekanini hamma ham anglab yetmaydi. Har bir yurt o'zligi bilan faxrlanadi. Ona zamin, ona tabiat. Bir asr oldin kinochilik endigina rivojlanayotgan edi. Bugun o'tmish haqidagi hikoyalarni IMAX HD texnologiyasi orqali tomosha qilasiz. AQShda bugun 60 tabiiy qo'riqxona bor. Rejissyor Greg McGillivray so'zlari bilan aytganda, tarix faqat odamlar haqida emas. Qo'riqxonalarning har biri o'ziga xos dunyo. Dam olaman degan amerikalik odatda shu yerlarga boradi. Filmimizni tomosha qilsangiz, bu zonalar sizni sehrlab qo'yadi. Prezident Teodor Ruzvelt tabiatsevar, tabiatparvar shaxs bo'lgan. O'rmonlarda oylab g'oyib bo'lar edi. Ekolog Jon Muir uning yaqin hamkori bo'lgan. Hujjatli filmda 3 sayyoh tabiiy qo'riqxonalarni birma-bir aylanadi. Piyoda va velosipedda. Sarguzashtlarga boy, maroqli va xavfli bir sayohat. Tabiat va inson orasidagi aloqa murakkab, dedi prodyuser Shon McGillivray. Inson tabiat oldida juda kichik bir mavjudotdek, lekin odam qadam qo'yishi bilan bu yerlar o'zgacha tuyuladi. IMAX HD texnologiyasi tabiat va insonni bog'lashda yangi imkoniyat, dedi Greg McGillivray. Tomoshabin xuddi o'sha yerda turgandek, go'zallik xuddi oldingizda, tabiat sehrini yaqindan his etasiz. Hujjatli filmda Gollivud yulduzi, tabiatparvar faol Robert Redford hikoya qiladi. Tabiat qo'riqxonalariga borsangiz, qaniydi hamma joyini aylana olsam, ko'ra olsam deysiz. IMAX shu bois bu manzarani sizga olib borishda, sizni virtual holda u yerga yetaklashda muhim rol o'ynaydi. Alyaskadamiz, Katmai degan joyda ayiqlar baliq ovlayotganini suratga oldik. Bu mening filmdagi eng unutilmas lahzalarimdan biri. Siz xuddi ayiqlar oldidasiz. Suratga olish jarayoni juda qiyin kechdi. Qayerga borishmasin, ona tabiat o'z qudratini namoyish etdi. Inson ham nimaga qodirligini ko'rsatdi. Kamerani cho'qqilarga olib chiqish, o'rnatish, u yerdan tasvirga olish har doim bag'oyat qaltis, murakkab jarayon. Xavfli nuqtalarda ishladik. Juda baland. Maqsadimiz Amerika tabiatini, bu qo'riqxonalarni yaqindan ochib berish, ularni shaxsan kashf etish bo'ldi. Maza qildik. Tabiat qo'ynida pishdik, u bilan olishdik, yengildik, qaysidir darajada uni yenga oldik. Ko'rsatuvimizda oldin ham sizni ayrim istirohat bog'lari, tabiat qo'riqxonalari bilan tanishtirgan edik. Qishin yozin odamni o'ziga chorlaydigan go'shalar. Ikki bahaybat okean orasida joylashgan bu mamlakatda har bir shtatning o'z tabiati bor, jozibasi va iqlimi.
Shu bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bilasiz, kundalik yangiliklarni saytimizdan topasiz, shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizdan. Xonadoningizdan tinchlik, quvonch va xushxabar arimasin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imamova. Omon bo'ling.